Bu yer Kocavalılar mahallesi. Bu yer benim mahallem. Tinchligimi jiyan? Bizdan xato o'tdimi? Agar mahallani buzadigan bo'lsak, poy devoridan boshlaymiz. Vartalu. Sizlarga hujum qilishdan cho'chiyapman. Vartaluning sizlar bilan ishi yo'q. Hech kim sizlarni poylamagandi. Seni kechirgan odamning eng ashaddiy dushmani. Aksini aytganidek, otangni qotili. Nega qilding? Siz hamma joyda 2 karra 2 to'rt deb o'ylaysiz. Chuqurda 2 karra 2 dard bo'ladi.